Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Tabiatning o'zi tabib ekanini ushbu video lavhamiz orqali bilib olishingiz mumkin. Bilasizmi qadrli qadrdonimiz? Hattoki tokning bir necha shifo bosh xususiyatlari ham bor ekan. Biz tok bargini nazarda tutmoqdamiz. Marhamat tinglang. Tok bargidan olingan suvi yoki barkning o'zi chumolisimon sugalga 10 kun 2 mahaldan qo'yib bog'lansa foyda qiladi. Yovvoyi tok barginning suvi sepkil va ko'zda qon talash bo'lganda surtib bog'lansa yoki ko'zga tomizilsa, bu illatlar kasalliklar tuzaladi. Muddati 5 kun 3 mahaldan. Tok bargi suvi qo'tir va temiratkilarga 10 kun 3 mahal surtilsa foyda qiladi. Tok barginning 20 grammiga 5 gram arpa uni qo'shib, 1 sutkadan keyin bog'lansa yaxshi yordam qiladi. Ko'zdan yosh oqishini to'xtatadi. Yovvoyisining ildizi suvi uzum sirkasi bilan ichilganida issiqqo kasalliga foyda qiladi. 15 kun 3 mahal 30 gramdan ichiladi. Parhezi: qovun, no'xat, loviya, achchiq va sho'rlar yemay turish kerak. Jinsiy aloqadan tiyilib turiladi. Ich ketish va issiqdan bo'lgan kasalliklarga bark suvi 5 kun 3 mahal 2 osh qoshiqdan ichilsa foyda qiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.